Qaysi biri? Siz? Zerikmadingmi? Siz bilan hech qachon. Menga bulutli osmon juda ham yoqadi. Chiroyli, a? Sizgachi? Yoqadimi? Man esa ko'zlaringga har qaraganimda osmon bulutlarsiz ham chiroyli ekanini ko'raman. San haliyam javobingni aytmading. Aytdim-u, o'ylab ko'rishim kerak deb. Unda tezroq o'yla. Uyga shoshyapman. Bo'pti, yur. Yuring. O'zi ham aylanadigan havo bo'lyapti. Ha. Shunaqa. Kumush, Ali? kim bu? Ha? Tushunmadim. Nimani tushunmading? Sen bilan gaplashmayapman. Man senga hozir hammasini tushuntirib beraman. Oldimga tush. O'zingni bosib olgin, ey. Nima qilding? Jinnimisan? Kumush, Shahzoda aka, turing. Kimnidir chaqir. Bo'l. Shahzoda aka, o'ziga keling. Ey Xudoyim, boshingiz qonayapti. Turing, iltimos. Tez yordam chaqir, bo'l, tezroq. Allo, Shahzoda tez yordammi? Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Man ketyapman. Qayoqqa? Sevgim uchun kurashgani. Voy, teskarisi bo'lmasmidi, qizim? Hozir zamon o'zgargan. Mayli, yaxshi qoling. Voy tavba, hozirgi yoshlarga tushunib bo'lmaydi ya. Nimamish zamon o'zgargan? Tavba. Yaxshimisiz, Shahzod aka? Unaqa qilmang, iltimos. Yuragim ezilyapti. Manichi? Manda yurak yo'qmi? Yoki men odam emasmanmi? Seni sevdim, oilamga qarshi bordim, borimni berdim. Sen nima qilding? Bu siz o'ylagan narsa emas. U mani do'stim. U ham shunaqa deb o'ylaydimi? Unaqa bo'lsa menga ayt. Sevishingni ayt. Taklifimni qabul qil. Rozi bo'l. Shahzod aka. Ayta olmas ekansan. O'zingni oqlama. Endi ket, yolg'iz qolmoqchiman. Yaxshi. Xayrli kun. Tuzalib qoldingizmi? Qizlarga mangizda Benjamin.